Allah Teala aytyapti ki, Allah aytyapti buni. Bir-birimizga bergan baholarimiz bu nisbiy narsalar. U yaxshi, bu yaxshi deymiz, bu Alloh yaxshi desin. U bir-birimizni o'zi bu dunyoni shu endi Allohning sunnati ekan, bu dunyoni nimasi shuki, boyroq odamni hurmat qilamiz, sal martabali odammi, bu dunyo shunaqa, u o'tkinchi narsalar. Avliyolar unga berilmagan, biz endi berilamiz. Unchalik narsa emas u. Ammo Allohning bahosiga e'tibor. Alloh taolo baho qilyapti. Bizga zuyina linnas, insonlarga ziynatlik qildik deydi. Bu ziynatlik qildikni yomon degani emas bu. Hubbu shahawati minan nisa. Ayollarni yaxshi ko'rib shahvat qilishlikni yaxshi ko'rsatdik deydi Alloh. Ziynatladik. Ayollarni yaxshi ko'rish yaxshi. Qiyarukum qiyarukum linisaihim. Sizlarni yaxshilaringiz ayollaringizga yaxshilaringiz. Mana og'iz ochgandan keyin ayollar bilan muomala qilishlik mumkin. Bu ham ibodat bo'ladi. Halol bo'lsa faqat nikohida bo'lish shart. Nikohida bo'lmagan ayolni qo'lini ushlab bo'lmaydi, la ilaha illalloh. Ko'p ko'rib qolaman, bu yaxshimisiz deb so'rashuvlar, astagfirullah. Bo'lmaydi u. Bo'lmaydi. O'zini nikohida mahrami bo'lsa bo'ladi. Masalan, ammangiz bilan so'rashsangiz, yo'q, kelinangiz bilan bo'lmaydi. Kelinni mahram emas. Buni yaxshi, mahramni ham ko'plar yaxshi bilmayapti. Mahram bilib olinglar. Masalan, meni ukamni ayoli menga mahram bo'lmaydi. O'zi bo'lganda uyga kirishi mumkin. Ammo ukam yo'q-u, kelinni o'zi bo'lsa kirishi mumkin emas. U mahram emas-da. Bu narsalar bilinglar endi, o'rganinglar. Demak, ayollarni yaxshi ko'rishlikni Alloh taolo bizga ziynatladi. Halol bo'lsa, pokiza bo'lsa, ular bilan hatto yuziga qarashlik, gunohlar kechiriladi. Qo'lini ushlasa, adabul mufratda borib hozir qo'lini ushlab, erkalab qo'ysanglar, gunohlar to'kiladi, dedilar Rasululloh.